Hurmatli hamshaharlar va shahrimiz mehmonlari, Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi talabalar va ularning ota-onalarini ogohlikka chaqiradi. Internet, ijtimoiy tarmoqlar orqali ijaraga xonadon qidirganingizda aslo shoshib qo'ymang. Firibgarlar o'zlariga tegishli bo'lmagan uylarning fotosuratlarini e'lon saytlariga joylashtirib, arzon narx qo'yishadi. Siz arzon narxga ishonib, oldindan pul o'tkazib beradigan bo'lsangiz, yozishmalar o'chirib yuboriladi va siz qora listga solinasiz. Aslida u uylar firibgarga umuman tegishli bo'lmaydi. Qayerdandir fotosuratlarni olib, internet va ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirgan bo'ladi. Shuning uchun birinchi galda uy egasi bilan ko'rishgan holda, uyni o'zingiz ko'rib, ijara shartnomasi tuzgan holda uylarni ijaraga olsangiz maqsadga muvofiq bo'lar edi. Firibgarlardan ogoh bo'ling. Ular aldash qobiliyatiga ega bo'lishadi.